Dünya Uyghur Qurultayı mustabid Xitoy hokimiyatining Uyghur xalqiga qarta rahimsizlarcha yurgizayotgan madaniyat qirg'inchiligini va milliy kimligini tubdan yo'qotishdek jinoiy qilmishlarni dunyo jamoatchiligiga yanada jonliq shaklda bildirish, shundaqla chet ellardagi Uyg'urlarning o'zlarining milliy madaniyatiga bo'lgan sevgisini yanada oshirish maqsadida 2020-yilni Xalqaro Uyg'ur madaniyat festivali yili deb bekitdi. Ve Avrupa'nın her qaysi ellardaki asaslık çoğun şehirlerde Xalqaro Uyg'ur Medeniyet Festivali ötküzüşüne karar kıldı. 2020 yılı 6. ayının 3. haftasidan başlap her hafta ahırları nöbet bilen Germaniyanın München, Berlin şehirlerde, Fransa'nın paytaxtı Paris'de, Belgiyanın Antwerpen şehrinde, Gollandiyanın paytaxtı Amsterdam'da, Angliyanın paytaxtı London'da çoğun tipteki medeniyet sanat faaliyetleri ötküzülüdü. Festivalda Avrupa Uyghur Ansambuli, Avustraliya Uyghur Muqam Ansambuli ve faaliyet ötküzüldüğün ellerdeki mahir sanatkarlarımız tarafından mol mazmunluq sanat numurları taqdim qılındı. Yuqorqi shaharlardagi asosliq markaziy maydonlarda maxsus sahnalar va chidorlar qurilib, Xitoy hokimiyatining Uyg'ur xalqi ustidan yurgizayotgan jinoiy qilmishlari namoyon qilingan rasmli ko'rgazmalar, Uyg'ur madaniyati tunishtirilgan ko'rgazmalar ijiladi. Shundaqla Uyg'ur taomlari tunishtirildi. Xitoyning zulmi pash qilingan axborot va bayonot e'lon qilish murosimlari o'tkazildi. Nihoyatda mo'l va ko'p xil mazmunni o'z ichiga olgan mazkur Xalqaro Uyg'ur festivalining muvaffaqiyatli o'tkazilishiga kafolat qilish uchun Dunyo Uyg'ur Qurultayining yetakchiligida qurultayning munosabatli mas'ullari, Yevropa Uyg'ur Ansambuli, Avstraliya Uyg'ur Muqam Ansambulining mas'ullari va chet eldagi ba'zi tonilgan san'atkorlarimizni o'z ichiga olgan maxsus Xalqaro madaniyat festivaliga tayyorlik qilish guruhi qurib chiqildi. Bu haqda asosimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunyo Uyg'ur Qurultayining raisi va xalqaro vakolatsiz Milletler Teşkilatı'nın muavin reisi Dolqun İsa efendim umumi seferberlik nutqi e'lon qilib mundaq dedi. Assalamu alaikum aziz vatandaşlar, söyümlü qarindoshlar. Muaciretdeki Şarq Türkistan Milliy Hareketining ko'lamini yanada kengaytirish, xalqaro ta'sirini texnik oshirish, Xitoyning jazo lagerini taqab, xalqimizni erkinlikka erishtirish va Şarq Türkistanning ozodligini qo'lga keltirish yo'lida hassilab ajrlar sarf qilish bizning navbatdagi eng jiddiy vazifamiz ham majburiyatimiz bo'lmoqda. Jazo lagerlarida qullarga, mahbuslarga, asirlarga aylangan millionlagan qarindoshlarimiz üstü uchiq turmaga, tipik saqchi davlatga aylangan aziz vatanimizdagi 20 milliondan ortiq mazlum xalqimiz qon zorliq noli faryod ichida bizdan zo'r umidlarni kutmoqda. Sukut qilish, beparvolik qilish, baş çökürveliş biz için cinayet ve haram bulmakta. Bundaq bir vaziyette davayimizni dünyanın siyasını belgileydiğen çoğun devletlerge, Birleşken Devletler Teşkilatı'ga, Avrupa İttifakı'ga, Avrupa Parlamentı'ga texmi canlıq anlatıp, Xitayga bo'lgan besimni kuchaytirish bilan birga Xitoyning jazo lageri jinoyatini, insoniyat qarata ishlatgan jinoyatini dunyo jamoatiga texmi keng ravishda tuntish, Xitoyning Uyg'ur milliy harakatini terrorizm, radikalizm bilan qaralash suiqasdini barbod qilish, Uyg'ur masalasini doimo xalqaroliq jiddiy masala oldida tutib turish, bizning kurash usulimizni ko'paytirishni, har turli chora-tadbirlarga murojaat qilishni kutmoqda. Bu munosabat bilan biz 2020 yilni Xalqaro Uyg'ur Madaniyat Festivali yili qilib bekitdik. Biz siyosiy mücadelemizni davom qildirish bilan birga Uyg'ur millatining ne kadar medeniyetlik bir millet bo'lganligini isbotlash uchun Avustraliyadagi Uyg'ur Muqam Ansambli, Yevropa Uyg'ur Ansambli ve muaciratdagi har soya san'atkorlar bilan hamkorlashib, bu festival orqali millatimizning ovozini, milliy madaniyatimizni, kültürel alaylıklarımızı dünyadaki merkezi çoğun şehirlerde namoyon qilish qaroriga keldik. Xalqaro Uyg'ur Madaniyat Festivali ko'lami keng, ta'siri zo'r, chiqimi ko'p bir faoliyat. Men Dunyo Qurultayi vakolatan muaciratdagi barliq qarindoshlarimizni, tashkilotlarimizni, san'atkorlarimizni bu faoliyatni moddiy, ma'naviy jihatdan qizg'in qo'llashini umid qilaman. 2020 yılının milletimiz için hayırlı bir yıl buluşunu tilayman ve texmi zo'r utuqlarga vesile buluşqa tilakdoshlik bildirman. Aziz vatandaşlarım, qani marhamat bu faaliyatga maddi
ve manevi, fiziki cihetten iştirak kılın ve 2020 yılda Şarkı Türkistan davasını xalqaraga anlatışning bir avangard jangchisi bo'lin. Rahmat sizga.